Assalomu alaykum hammaga. Yangiliklarimiz yig'ilib qolgan. Hozir sizlarga o'sha yangiliklar bilan ulashib boramiz. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Yangiliklar juda ham ko'p. Birma-bir hozir modellar bilan tanishib o'taman. Xo'p, M3larimiz kelgan. JAC M3, mikroavtobus, minivan hammasi bor. Lyuks. Comfort lyuks pozitsiyalarida bor. JAC Sunraylarimiz kelgan katta partiyada. Xo'sh, JAC M4larimiz ham kelgan. Juda ham katta partiyada. Ularning soni cheklangan. Ulgurib qoling. Juda ham arzon narxda, o'tgan yilgi narxdan ham juda ham arzon va qulay shartlar bilan olib ketishingiz mumkin. Bitta kamchiligi bor, sonlar cheklangan. Ulgurib qoling.